Elyor aka, keling siz bilan O'zbekistondagi top somsaxonalarni aniqlaymiz. Hop. Samarqand Payshanba somsasi. Samarqandni Payshanba somsasi ana Selskiyda joylashgan edi, adashmasam. Shunda ko'chada tandirda qilib berishadi. Juda zo'r, menga yoqdi. Usti qatlanma sifat edi-da, mazasi menga yoqqan edi. Men endi 3-o'rinni bergan bo'lardim ularga. Namangandagi somsa. Katta tandir somsami? Shu zo'r gap yo'q. Joyi chiroyli qilishgan. Tandiri ham juda ham chiroyli. Ko'p turistlar ham boradi. Men o'tga 4-o'rinni bergan bo'lardim. Yomon emas. Buxorodagi Olot somsa. Eng bizani safarimizda esda qolgan qiziqarli atmosfera, somsasi ham. Endi Olot somsa hamma yoqda, lekin mazasi bir xil. Men yaxshi yomon Olot somsa yemadim, mazasi hamma yoqda bir xil. Men Olot somsaga 6-o'rinni bergan bo'lardim. Yomon emas mazasi, lekin yegan somsalarim ichida shuna 6-o'rin. Jizzax somsasi. Endi Jizzax somsasi legenda-ku. Katta somsa bo'ladi. Mazasi, men bitta narsaga ahamiyat berdim. Jizzax somsasi yildan yilga yaxshilashib boryapti. Oldin juda ham qalin bo'lardi, yeyish ham noqulay bo'lardi. Men 2-o'rinni bergan bo'lardim Jizzax somsasiga. Andijondagi Qapaq somsa. Uyg'urcha qapaq somsa. Adashmasam, bizni uni Adaham degan kafe bor ekan. O'sha yerda yegan edik somsasini. Somsasi yaxshi edi. Men 5-o'rinni beraman. Toshkentdagi Minor somsa. Minor somsa bezuslovno 1-o'rin. Men hayotimda yegan eng shirin somsalardan bittasi hisoblanadi. Endi u yoqda navbat ham juda ham katta. Shuni o'zidan ham bilsa bo'ladi. Toshkentda somsa bo'yicha konkurensiya juda ham katta. Men uchun Minor somsa nomer 1 hisoblanadi. Lekin o'sha gap, bu meni shaxsiy fikrim, negativ yozmanglar. Undan ko'ra fikringlarni qoldirib ketinglar. 1-o'rindagi somsa qayoniki hisoblanadi sizlar uchun.